Agar men haqimda yomon gaplar eshitsangiz, bilingki, bir vaqtlar men o'sha odamlarga juda yaxshi munosabatda bo'lganman. Lekin ular buni sizga aytishmaydi. Baribir soxtakor, yolg'onchi, nozigoyim ayollardan bo'lolmadik. Doimo o'zimiz uddaladik. Pul topishni, muammolarni hal qilishni, vijdonni chetga surib kimnidir aldolmadik. Jabrdiydani yoqib kimnidir pulini yeyolmadik. Niqob taqib kimnidir aldolmadik. Bas, bo'ldi, bugundan o'zgaraman. Vijdonimni chetga suraman. Men ham yolg'onchi ayollardan bo'laman. Ularni hayoti naqadar tekis, chiroyli. Men ham ulardek nozigoyim bo'laman dedik-da. Baribir.